Ekskursiyaga chiqdik. Jabal sabr, sabr to. Shu Muhammad oxirgi nuqtasini qo'yishimiz kerak. Har bir qabiladan birdan odam olamiz. Har birini qilich berib, qilichlarini zaharlaymiz. Abu Bakr radhiyallohu anhu oyoqlarini chaqir. Alloh tur rasuli endi shu yerda vafot etadimi? Arofat vodiysi. Lekin Arofatda turmasa bo'ldi, haj qilmadi degan hisobda ketadi. Jabal rahma, rahmat tog'i. Va bu yerda aytgan xudo anni manasika mendan hajilarni o'rganib olinglar degan. Shu ayol kishi qildirgan. Shundan so'ng odamlar suv ichgan. O'g'ilchasiga aytadi, "O'g'ilcham, shunda qurbonlik qilayotganimni ko'rdim, nima deysiz?" deb savol beradi o'g'ilchasi Ismoil alayhissalom. Ismoil alayhissalom javob beradi. "Ey otajon, sizga buyurilganini qiling, inshaalloh meni sabrlilardan topasiz." Ismoil alayhissalomni qurbonlik qilmoqchi bo'lgan joy shaytonga tosh otdilar. Hay, shaytonlar qochib ketgandir bu yerdan, yo'q ham bo'lmaydi. O'zbekiston O'rta Osiyo va Tog'dan har tomonida turadi. Birinchi hayit kuni bo'ladi, shaytonga tosh otiladigan. Muzdalifadan ertaman Bomdoddan keyin yo'lga chiqadi. Yana qarang, mana shu bitta nimalikda nechta odam turish kerak? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Ma ana biqari, men o'qishni bilmayman." Muhammad, siz Allohning rasuli, siz men Jabroilman deb. Ya'ni Rasululloh o'ng tomon, chap tomoniga qaraydi, hozir hech kimni topmaydi. Nur tog'a. Qarang, Rasulullohni johil bo'lsa-da himoya qilgan. Inson va jinlarga payg'ambar bo'lganlar. Ish masalasida ham ish bormi sizda? Как раз hozir Arsenal komandasi kengayapti, ya'ni 3-chi klinikamiz ochilyapti. O'shanga administrator qizlar, medsestra qizlar, operator qizlar, vrachlarga keladigan bo'lsak, terapevt, kardiolog, xirurg, plastikki xirurg vrachlar, peresadka volosi bilan shug'ullanadigan vrachlar, urolog, androlog, ginekolog, hamma kasb egalari bemalol murojaat qilsa bo'ladi. O'zbekistonda bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqsin. Dokumentatsiyasiga, biletiga ham yordam beramiz, agar yaxshi vrach bo'lsa. Seriozmi? Da, seriozmi. Arsentalni ko'pchilik biz haqimizda bilsa bo'ladi. O'shaning uchun bizda urvinimizdagi vrachlar kerak. Ya'ni boshlanadigan vrachlar bizga уже kerak emas. Kerak emas. Da. То есть опыты бор, уже shu ish bilan shug'ullanadi, qayerdadir oylikda ishlayapti, oyligi to'g'ri kelmayapti, sizga protsent bilan ishlamoqchi, bemalol. Boshida yangi klinika, endi savol bo'lishi mumkin, yangi klinika bo'ladigan bo'lsa odam kam bo'lishi mumkin, boshqa. Boshida kerak bo'lsa 3 oylik, 4 oylik, 6 oylikgacha bir договор bilan ishlaymiz, fiksirunni oylik bilan ham ishlaymiz. O'sha vrachlar, terapevt, kardiolog, nevrolog, fizioterapiya bo'yicha medsestralar, administratorlar. Qarangchi, yangi komanda. Yangi komanda izlayapmiz. Usulni bilish kerak. Da. Diplom bo'lish kerak. Diplom, hujjat, da. Hammasi endi po standartu. Ну, по стандарту. Ну, aloqaga chiqsin, maksimal darajada yaxshi vrach bo'lsa, tamom. Bu yog'ini kelishib ketamiz. Ha, unga yo'q degan narsalarni qilib berasiz, podarka. Ya, taklif qilamiz, shu podarka qilib dokumentlarni ham qilib beriladi o'zining qistasidan. Muammo yo'q. Ekskursiyaga chiqdik. Hoca aka, qayerga boramiz shulardan aytsangiz? Jabal Savurga boramiz, Savur tog'iga, undan keyin Arofat vodiysiga boramiz. Keyin Muzdalifa, ya'ni hajda bo'ladigan joylarga boramiz. Jabal Nur, Nur tog'i, birinchi vahiy tushgan tog'larga boramiz. Xudo xolasa, shu yerlarga borib ko'rib kelamiz, xudo xolasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'il mursalin wa sayidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Yana bir bor xush kelibsizlar ikkaga. Alloh subhanahu va taolo qilayotgan ibodatlaringizda va qilgan ibodatlaringizda o'z dargohida qabul qilsin. Inshaalloh jannatga kirishlikka sabab bo'ladigan amallardan qilsin inshaalloh. Hozir mana Makka ziyoratiga vaqt ajratdilar. Hozir boradigan joylarimiz Jabal Savr, birinchi boradigan joyimiz Jabal Savr. Bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan Abu Bakr radhiyallohu anhu berkinganlar. Ya'ni hijrat chiqayotganlarida berkingan tog' va undan keyin Arofat vodiysiga boramiz. Ya'ni hajni arkonlaridan bir rukun. Ya'ni bu yerda turishlik shart hajga kelganki odam. Katta hajga kelganki odam bu yerda turishligi shart. Bu yerlarni ko'rsatamiz inshaalloh. Ya'ni hajga kelsanglar inshaalloh xayrlarda bo'lasizlar. Shuncha tushuncha berib, Muzdalifaga o'tamiz. Ya'ni tartib bilan Muzdalifa, Mino, Jabal Nur, shaytonga tosh otiladi. Muzdalifa haj arkonlaridan nimalar, haj amallaridan bir amal turadigan joy, o'sha vodi, kenglik. Bu yerda hojilar Arofatdan tushgandan keyin turishadi. Yerlarni ko'rsatib boramiz inshaalloh. Hozir birinchi bo'lib ko'radigan joyimiz Jabal Savr. Savr degani o'zbekcha ma'noda ho'kiz degan ma'no. Ya'ni tog'ni ko'rinishi ho'kizga o'xshaydi ekan. Shu sababdan Jabal Savr deb nomlab qo'yishgan ekan.
Cebel-i Sevr bu yerde aytganimizdek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen Ebu Bekir radıyallahu anh'u hicretke çıkayıkkenleri de müşriklerden berkingenler. 3 gün devamı da o şehirde müşriklerden berkinip türgenler. Derimiz yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşlarında peygamber bo'lganlar. 40 yaşlarında peygamber bo'lganlardan keyin 3 yıl sirran davet kıladı. Bir kitap, özünün yakınlarına davet kıladı. Yani ulamalar aytadı, ihtilaf varlığı için, yani kimdir Hadice anamız birinci İslam'a girgen, kimdir Ebu Bekir radıyallahu anh'u deyip ihtilaflı bo'lgan için ulamalar böyle koygan eken. Erkeklerden Ebu Bekir radıyallahu anh'u birinci İslam'a girgen. Ayollardan Hadice anamız radıyallahu anh'a, yaş ballardan Ali radıyallahu anh'u birinci İslam'a girgen deyip böyle koygan eken. Şu esnasında özünün yakınlarına davet kıladı. Az benim o tağ, roparamızdaki tağ, Cebel-i Sevr, Sevr tağ. Balantligi 740 metr shu tog. 740 metr. 740 metr. Bu tog'da g'or bormi? Tepada. Tog'da suvda g'or bor. Ha? G'or tog' deydi. O'sha Jabalat tog'. Shu yerda berkinishgan. Ha. Kallovskadagi 3 yil jahron ochiqcha da'vat qilish boshlaganda ko'p hollarda, ya'ni musulmon bo'layotganlar, kambag'onlar, qullar islomni qabul qilardi-da. Ularni dindan qaytarmoqchi bo'lib, ya'ni aziyatlar berishar. Ko'p eshitganmiz. Bilal radıyallahu anh'u da kançalı kıynaklarla koyduk. Arsen koçlar bilen, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de muazzinleri, ozan ayet kürküsü. Kançalı kıynaklarla soladı. Koçlar başladı üstüge, leken Allah subhanahu ta'ala ulardı kalbige, yani sakinlik verirdi. Kançalı kıynaklarla soğumasın, Allah yegane edip, yani mustahkem kıladı kalplerini, dinde. O birinci İslam'da şehit bugün ayol kişi. Ayol kişi? Ayol kişi. Sumayya radıyallahu anh. Yani Abu Cahil de kulu bulardı, azadlıkta çıkarken, lakin cahiliyette hizmetini kılıp yürür. İslam'a girerdi. İslam'dan kaytarmak için olup, kıynaklarına saladı. Lakin Allah yegan edip, kanca kıynaklı sormasın, dinle kaytmayın. Şunda çideme geneden, neyse sayıp öldürür. Birinci, yani şahit bugün ayol kişi. Peygamberimiz hadiste etkenler. La tuşeddi rihal illa ila thalâfet mesajd. Mescidi hâda ve mescidi l-haram ve mescidi l-aqsa deyenler. Yani sefer kılıçlik, ibadet kılıç maksadı da üçte cayge rukhsatır. Birincisi, mescidi hâda de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de durup özünü mescidleri gibi bu mescid deyenler. Ve mescidi l-haram ve mescidi l-aqsa. La tuşeddi rihal yani sefer gette yor bulup ibadet kılıç maksadıdır. Fakat üçte cayge. Diğerleri gelişimizden maksat, yani malumat alış için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu yerlerde bu genliğini biliş için, siretlerini, fatar, eslat, örgene ve düşün yine kelam. Yani şu yerlerden de piyade çık yeterli adamlar. Çık yeterli bir şu tordu çıkıp orada. Tordu, tordu. Tordu geçer. Evet. Geçer. Ette ben de çıkıp geçmeye çıkışıklar, oradan geçişsiz mi alaklarsın? Siz yine kalarsın. Bu şehre çık yine Kıskaça, lakin foydalı reklama. Kim Rusya şehirde iş kıdır bürgen bölse, yok ki brigadası bölüp yakşırok, Uslovya'da yakşırok Ratsenkası bile iş kıdır etken bölse, iş bor. Dostlar, hoz biz mana buzdaniyada turup biz. Mana buzdaniye polnisi kuruluş gerek Ufa şehirde. Bunun için Umurbek'e benim alakaya çıkarası. Umurbek, özü çündürseniz. Kanaka işle bor, kimin işle bor, Uslovya'sı kanaka, vahol kazo. Bir de mana liçikle gerek bürgen. Bürgen mana liçikle gerek. Mana liçikle kim fasad çile gerek. Mukavim fasad, adil şekilde gerek. Yani штука турки отделки. Рыщираем керек заполнение нима бойча блок болады да бу? Ага. Рыш, кирпич, перегородки болады. Соққа пул масаласы қанаға болады? Аванс расчёт болады. Аванс расчёт. Ойда. Айна 15-де аванс алса, айна ақырында тапшырса ішіне 5-6 күннің ішінде пул алады да, тапшыргандан кейін. Түсінеді. Келеген болса билетін сатып береміз. Өзбекстанға келмекші болса, билет сатып беріледі. Патентін ham өзіміз жәрдем қыламыз берде. Лекен пулын алып қаламыз, ошап қаламыз қолымыз. Аха, түсінерлі. Енді қараңда берде yana бір сауал туғылады. Уфа шаһары buzdaniyadan taşkarı boşka işlerden bor mu? 5 de joyumuzda bor da. 5 de yana obyekt bu bundan taşkarı. İş bor. Bor bor ki işte. Subpadriyatlar geyem, hamasık iş toberler. Hamasık bor iş. Tak işte eğer kimde brigadası görse, benim adamı rojat kılayır aslı. Ufa şahırda iş bor, kılayır aslı. Telefon rakamlarıysa ekranlarda. Ve nubuvvet 11. yıl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 11 yıl peygamber bulup türgenlerden kegin. Yasrif'ten haç kılıç için adamlar keler. O şöpeyden haç kılıçlık barıdı. İbrahim aleyhisselam davrudan beri haç kılınlar. Ha. Eken özgertiriş varken başka bir oladı.
Yasrifdan keladi. Yasrif hozirdagi Madina Munawvara. Oldingi ismi Yasrif bo'lgan. U yerdan odamlar haj qilish uchun keladi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 11-yilda ularga da'vat qiladi islomda. Islomni yetkazadi. 6 kishi islomni qabul qiladi. Va ketadi. Va nubuvat 12-yil. Payg'ambar bo'lganlarning 12-yili yana Yasrifdan odamlar keladi. Nimada Minoda Aqaba degan joyda bay'at qiladi. Ya'ni kelishuv, va'dalashadi. Musulmonlar 5 kishi o'sha oldingi yili islomni qabul qilgan odamlar va 7 kishi 12 kishi bo'lib bay'at qiladi nimada Aqabada. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytishadi, "Ey Rasululloh, nimaga bay'at beraylik?" deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, "Allohga shirk etmaslikka birinchi va o'g'irlik qilmaslikka, zino qilmaslikka, tuhmat bo'xton qilmaslikka va sizlarga yaxshilikka buyurganimda menga osiy bo'lmaslikka va'da beringlar." Va ular va'da qiladi va ketadi. Va musulmonlar Yasrifda, ya'ni adadi ko'paya boshlaydi va nubuvat 13-yili. Payg'ambarimiz 13-yili payg'ambar bo'lib turganlaridan keyin yana keladi Yasrifdan odamlar haj qilish uchun. 75 ga yaqin odam keladi. Va musulmonlar haligi ko'payishdi. Ha, emas Yasrifdan kelayotganda hajga bir-biri bilan gaplashib Rasulullohga aytaylik. Musulmonlar qiynayapti Makkada. Yasrifga hijrat qilishsa, o'sha yerda dinni davom ettirsak deb taklifini beraylik Rasulullohga deb bir-biri bilan gaplashib kelishadi. Va Aqabada yana bay'atlashishadi. Yana kelishuv bo'ladi u yerga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda amakilari Abbos radhiyallohu anhu birga chiqib so'zni boshlaydi. Birinchi, sizlar kimni olib ketmoqchi bo'layotganingizni bilasizlarmi? Muhammad o'zimizni ham aziz, o'zimiz ham himoya qila olamiz. U yerga borgandan keyin, ya'ni sizlarga urush ochilishidan, ya'ni farzandlaringizga ziyon yetishidan, mol-mulkingizga ziyon yetishidan qo'rqib tashab ketib qolmaysizlarmi? Deb aytadi. Yo'q deb tashab ketmaymiz deydi va Rasulullohga ham aytishadi, "Ya Rasululloh, biz sizni himoya qilsak, sizga nima va'da qilasiz?" deganda bizi meni ota-onalarda farzandlaringizda himoya qilganday himoya qilsanglar inshaalloh sizlarga jannat va o'sha yerda kelishiladi va musulmonlarni hijrat qilishlikka buyuradi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va hijrat qilish boshlaydi musulmonlar va o'sha yili mushriklar ham ya'ni majlis o'tkazishadi Darun Najr 12 ta Quraysh qabilasining sayyidlari kattalari majlisda o'tkazishadi. Majlisda masala shu Muhammadni oxirgi nuqtasini qo'yishimiz kerak. O'zini diniga da'vat qilib tortib olyapti. Hamma bizi ota-bobomiz dinidan xuddiki haligi but sanamlarni haq deb o'ylashardi. O'zi birinchi bo'lib Makkaga butni olib kirgan odam Amir ibn Nuhayn Uzoy qabilasidan bir odam olib kiradi. Shom diyorlariga borib, bu yerlardan payg'ambarlar chiqqan bu yerdagilar adashmaydi deb birinchi o'sha Makkaga butni o'sha olib kirgan. O'shandan beri Rasulullohni davrigacha 360 ga yaqin but sanam bo'lib ketadi. Ka'batullohni ichi tashqarilarida shunaqa bo'lib ketgan. Ya'ni ular haliga tug'ilgandan beri ota-bobosi but sanamlarga sig'inganini ko'rib, ular nazdida haq deb o'ylashadi. Shuning uchun haligilar majlisda Muhammadning oxirgi nuqtasini qo'yishimiz kerak. Ota-bobolarimiz dinidan chiqib ketyapti odamlar, o'zini diniga tortib olyapti, da'vat qilib olyapti deb majlis qo'yishadi. Va majlisda har bir odam o'zini fikrini aytadi ekan. Bir turib temir qafaslarga solib to o'lgunicha o'sha temir qafasda saqlaylik deydi. Bo'lmaydi u yerdan chiqib ketish ehtimoli bor deydi. Boshqasi aytadi ekan, Makkadan chiqarib yuboraylik. Badarga qilib yuboraylik. Bu ham bo'lmaydi deb hamma fikrini aytadi. Abu Jahl turib fikrini aytadi ekan, har bir qabiladan birdan odam olamiz. Har birini qilich berib, qilichlarini zaharlaymiz. Va har biri birdan urganida Muhammad o'ladi. Ya'ni agar qavmi bizga urush ochmoqchi bo'lsa, kuchi yetmaydi. Ya'ni qasd olmoqchi bo'lib bizga urush ochmoqchi bo'lsa, kuchi yetmaydi. Chunki har bir qabiladan har bir qabiladan odam chiqadi. Ya'ni 12 ta qabilaga urush ochish kerak bo'ladi. Tomon olishga kunadi va tovonni hamanim to'laymiz. Tovon shu bir odamni o'ldirsa, haq berishlik ustiga, ya'ni qabilasi qancha, oilasi qancha pul so'rasa, o'shani beradi. Tovon to'lashlik hammamizning zimmamizga tushadi va shu bilan ish yopiladi deb taklif beradi Abu Jahl. Va u yerda taklifni hamma qo'llaydi ekan. U yerda qo'llagan, keyin u yerda bo'lgan voqealarni Alloh subhanahu va taolo vahiy orqali, Jabroil alayhissalom orqali yetkazadi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga. Va hijrat qilishlikka buyuriladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va hijrat qilishlikka buyurilganida Ali radhiyallohu anhu'ni chaqirib, o'zini o'rniga o'tkizib, omonatlar bo'ladi ba'zi bir odamlarda, o'sha omonatlarni o'z egalariga yetkazishlik uchun Ali radhiyallohu anhu'ni joylariga o'tkizib, o'zi Abu Bakr radhiyallohu anhu'ni uylariga boradi. Ya'ni haligi
uydan chiqib ketayotganda hali mushriklar kelib o'tirishgan bo'ladi, poylab. Qachon chiqsa, ya'ni o'ldiramiz deb. Qarang, u paytlarda qarang, haliga mushrik bo'lsa ham arablarda ba'zi bir sifatlari nima bo'lgan? Poylab o'tirishgan, qarang, uyga bostirib kirmagan, qanaqa holatda bo'ladi, boshqa demak, chiqsa o'ldiramiz degan. Hozirda qarang, hozirdagi nimalar bostirib ham kirilaveradi. Lekin arablarda bostirmasdan o'sha qachon chiqsa, keyin o'ldiramiz deb poylab o'tirishadi. Haligilardan berkinib qochib deraza ochib yoki devor ochib chiqib ketmaydi. Haligilarda yonlaridan chiqib ketadi. Yasin surasining 9-oyatini o'qib boshlariga qumlar sochib chiqib ketadi. Astagfirullah. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ahshaynahum fahum la yubsirun. Sadaqallahul aliyyul azim. Ma'nosi va biz ularni oldilaridan ham to'siq qildik va orqalaridan ham to'siq qildik, bas ular ko'rmasdilar. Yondan chiqib ketadi. Haligilar g'aflatda qoladi, ko'rmaydi. Boshlariga qumlar sochib chiqib ketadi. Abu Bakr radhiyallohu anhu uylariga borib, hijrat qilishlikka buyurilganini va hijratga siz bilan chiqaman deganda Abu Bakr radhiyallohu anhu juda xursand bo'lib ketadi. Yo Rasululloh, siz bilanmi deb. Siz bilan chiqaman yo Rasululloh deb xursand bo'ladi. Undan oldin hijrat qilmoqchi bo'lganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijratlarini ortga surgan bo'lardi-da. Kutib turing, sizga yaxshiroq hamroh bo'lib qolar deb. Va ikki tuya tayyorlab qo'ygan bo'ladi. Bir tuyani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga beradi. Bir o'zini olib yo'l boshlovchi tayinlashadi. Bu paytlarda bunaqa yo'llar bo'lmagan, zinaglar. Yo'l boshlovchi Abdulloh ibn Urayqa degan bir yo'l boshlovchini tayinlab, kelishib, va'dalashib haqqini beradi. Bizni bu tog'dan 3 kundan keyin tuyalarni olib kelib, Yasrifga olib ketasan. Va kechasi bomdoddan oldin bu tog'ga yetib kelishadi. Kechasi tog'ning balandligi 700 km dedigi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu tog' o'sha paytda 53 yoshda. Ya'ni 40 yoshda payg'ambar bo'lgan, 13 yil da'vat qilgan. 53 yoshlarida tog'ga chiqqan. Va g'orga kirmoqchi bo'lishganida tog' ustida. Abu Bakr radhiyallohu anhu ya Rasululloh to'xtang deb o'zi birinchi kirib aziyat beradigan narsalar yo'qmi deb tozalab, hatto kiyim ridolarini yechib teshiklarni to'sadi. Ikki teshik qoladigan oyog'i bilan to'sadi. Ya Rasululloh kiravering deb aytganlaridan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirib charchaganidan uxlab qoladi ekan. Hali teshikdan rivoyatlarda chayonni ilon deb keladi, chiqib Abu Bakr radhiyallohu anhu oyoqlarini chaqadi. Chaqqanida qarasa Rasululloh uxlab yotibdi. Og'riq bo'ladi, lekin sabr qilib Rasulullohni uyg'otib yubormaydan olyapti deb sabr qiladi, lekin bari ko'z yoshlari oqadi ekan Rasulullohning muborak yuzlariga. Oqqanida uyg'onib ketdi Mazabik Abu Bakr. Nima bo'ldi sizga Abu Bakr deb aytganlarida meni bir narsa chaqdi yo Rasululloh deb aytadi ekan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak kipriklarini surkab qo'yadi ekan Abu Bakr radhiyallohu anhu o'sha chaqqan joyiga. Va hech narsa chaqmagan deb ketadi. Va u yerda tun kechasi qolishadi. Hali mushriklar tong otgandan keyin bostirib kirishsa Ali radhiyallohu anhu yotgan bo'ladi joylarida. Va mushriklar izlashga tushadi. Har tomonga Makkani har tomoniga izlashga tushadi. Qarang, bu o'zi Yasrifni yo'lida emas, Madinani yo'li emas. Madina bu tomon. Bu yerga qarama-qarshi tomonga chiqqan Rasululloh. Qarang, bu yerda bizlarga darslik, ya'ni qarang, Allohni rasuli bizlarga darslik o'rgatib ketgan. Har bir narsani Allohga tavakkal qilib va sababini ham ushlashdik. Ya'ni rizqimizni Alloh beradi albatta. Lekin biz harakat qilamiz, ishlaymiz, pul topamiz va oziq-ovqat olib yeymiz. Sababini qilmasak bo'lmaydi. Qani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham aziyat cheksada 3 kun mobaynida tog'larda, g'orda berkinib o'tirsa-da, ya'ni sababini qilgan. Ya'ni mushriklarni to'g'ri Yasrif tomonga emas, qarama-qarshi tomonga chiqqan. Alloh subhanahu va taolo qodir edi bir soniyada yetkazib qo'yishga. Xuddi Me'roj kechasida 7 ta osmonga chiqib tushgani kabi. Bir narsani xohlasa kun desa fayakun. Bo'l desa bo'ladi. Lekin bizga darslik bo'lish uchun qaning sababini qilishlikdi va Allohga tavakkal qilib sababini qilishlikni o'rgatib ketdilar. Va bu yerda tong otgandan keyin hali mushriklar izlashga tushadi va hattoki g'orda og'zigacha keladi. G'orda og'zigacha keladi. Kelganda Abu Bakr radhiyallohu anhu tushkunlikka tushib boshlaydi. Ya Rasululloh, bular hozir bizni ko'rib qoladi. Yonida turgan bo'ladi g'orda. Ya'ni ularni oyog'ini ko'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakr radhiyallohu anhu mushriklarning oyog'ini ko'radi. Hozir bizni ko'rib qoladi ya Rasululloh deb tushkunlikka tushadi. Haligi yerda tushkunlikka tushganligining sababi hali o'zini jonini o'ylab emas, Allohning dinini o'ylab, Allohning rasulini o'ylab tushkunlikka tushadi. Allohning dini endi shu yerda to'xtab qoladimi? Allohning rasuli endi shu yerda vafot etadimi? Deb tushkunlikka tushadi.
Şu yerde aytadı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'u ge. La tahzan innallaha ma'ana. Ebu Bekir düşkün bulmayın, Allah biz bilen deydi. Ve yani bir hadiste kelada, Ebu Bekir iki kişinin üçüncüsü Allah olsa ne de böyleyiz? Yani hiç kim işleme kılamıydı. Dip, Ebu Bekir radıyallahu anh'u da köyününe kötere. Ve hatta ki Allah subhanahu wa ta'ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de sözlerini Kur'an-ı Kerim'de zikir kigen. Estağfirullah. Tâni tneyn idhuma fil gâri yekûli li sahibihi. Tahzen innallâhe ma'ana. Ya Ebu Bekir düşkün bulmayın, Allah biz bilen de köyününü köter. Hali müşrikler bazı rivayetlerde keladı, yani hani örgümçek doğru tosilgen, kuşçane tukumu bogen dedi. Bu ne? Yani, ulamalar zayıf haber dedi. Muhumu Allah subhanahu wa ta'ala onları himaye kıldı. Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu wa ta'ala aytadı, biz onları kalplerine sakin verdik. Onlar görmeyen leşkerler bile himaye kıldık. Hani hali müşrikler hatta engeşip ham karab görmeyin. Bu arada ağzıya çekilişedi, görmezden kaytıp yetişedi artık. Bu üç gün mabeyinde de şu yerde oturuşedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir radıyallahu anh'u. Bu üç gün mabeyinde de ağzıya avukat Mekke'de buluyken vakiyelerde Ebu Bekir radıyallahu anh'ın farzantları yetkiz verip duruyor. Mekke'de buluyken vakiyelerde ve ağzıya avukatlarda yetkiz verip duruyor. Üç gün mabeyinde. Yani şimdi bu yerler yok, kalbi kumlu cay boy kendin. Aldınları. Hazır bir yer yoktu. He, hazır bir yerler ne var? Şimdi bakan yerler hem kumlu cay boy kendin de. Asfallar bu megen. Ayak izlerini bilinip kalışması için Ebu Bekir radıyallahu anh'u bir kulüb olardı. Azatlılık'a çıkarken çoban olardı. Emir bin Fuhayre degen isimli olardı. O şey çoban her günü koylarda böyle yetelep gelip yetelep gitken ekledi. Ayak izi de yok atış maksadıdır. Yani müşrikler ayak izinden böyle kep kalmasın diye hani üç gün mamayında da koylarda böyle yetelep gelip yetelep gitken ekledi. Ebu Bekir radıyallahu anh'u da farzantıları var. O üç günden kegen tüyalarda hani yol başlavuşu alıp geledi. Yol başlavuşu alıp gegende azı kavukatlar bir tüyaya baylamakçı buluşken de nerse topuşu mıydı? Nerse topuşma genden? Ebu Bekir radıyallahu anh'u da kızları Asma binti Ebu Bekir radıyallahu anh'a bilboğların ikiki bölüldü. Ve bir bölgede tüyaya azı kavukatlar da baylaydı ve bir bölgede yine bilin bağlı baylaydı. Şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki belbağ sahabesi deyip lakab verildi. Ve yol geçişlerdi. Hali müşrikler izlep tapışmaganda ilan verişed. Adamlar da izleşsinler, rağbetlerini sürüş için. Tüye, yüzteden tüye, her bir başlı yüzteden tüye vada kılışed. Kimdeki Muhammed öligin ya ki tirigin alıp kesi yüzte tüye. Kimdeki Ebu Bekir tirigin ya ki öligin alıp kesi yüzte tüye deyip vada kılışed. O şefayetteki zottar tüye, kızıl zottar tüyelerde vada kılışed. Suraka ibn Malik radıyallahu anhu o şefayette hal İslam'ı kabul kılmayan buladı. Körüp kagen buladı. Hiç kimge aitmezden ortaya düşüşed. Ortaya düşüp her bir atça mesafe kalad. Yakın atça mesafe kalad. Nezlerini atmak için bu gene de atın ayağı kumge çöküp yıkılıp düşer. İkinci marata ve yine tekrar yıkılıp, üçüncü marata ve yine nezlesini atmak için böyle yıkılıp düşer. Korkup getirdi, büyük ilah kollayken bile düşünedi. Ya Muhammed amanlik, amanlik dedi. Korkup getirdi de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'u gayet edikenler sorengçi surakını, bana haklı yaptıken. Deb aytganida de, men faqat tuya olish maqsadida chiqqan edim. Menga va'da qilinglar, men ortimga qaytib ketay. Kelayotgan qurayshliklarni yo'lini chalg'itaman. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha paytda va'da beradi. Seni kelajakda Kisroda taqinchoq bilan yuziklaringni taqayotganingni ko'ryapman. O'sha paytda katta imperiya bo'lgan Rum imperiyasi, Fors imperiyasi. Fors imperiyasini podshosini, kattasini Kisroda. Kisroda taqinchoq bilan yuziklarini va'da qiladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va ortiga qaytib ketadi va kelayotgan qurayshliklarni yo'lini chalg'itadi. Bu yerga yurmay qo'ringlar, meni ko'rib keldim. Bu yerdan topibsizlar. Ali mushriklar kelayotgan izlab ortiga qaytib ketadi. Va shu asnosida hijratga chiqishadi va Yasrifga borib, Yasrifga borgandan keyin Madinai Munawvara, nurli shahar deb o'sha yerda, ya'ni islom dini da'vat etildi. O'sha yerda, ya'ni islomni poytaxti bo'lib, o'sha yerdan din tarqala boshladi. Rasululloh o'sha bu yerda hijrat qilayotganida berkingan tog', Jabal al-Tog'. Almutun ega bildik. Ya habibi ya habibi ya
katta masjid. Ayo. Masjid roji kirsiz. Ya'ni patvonlari da ham namozxonasi bor tepasida ham mozdaniyalar ham o'sha odamga tegishli. O'sha qurilayotgan. Boshlar qatlari. Ya uni tarqat, uni osh tarqatmaydi roji. Uni hamma nimalar firmalar o'zi o'tiradigan yerlar bor. O'tiradigan joylar bor. To'xtagan yerda boshqa yerdan ko'ra. Ha, maysalar bor. Ya'ni indamaydilar, o'tirsangiz ham ketinglar demaydi. Hamma xohlagancha mulki ovqatini olib kelib, o'tirib dam olib ketaveradi. Mana o'ng tomonda. Mana mana kirib chiqdim. Sayretishni qo'ysin. Bi odoblik qilmasin Rasululloh keladi. Daryolarga ham Takamat suraga tugadimi quda? Ko'chaga chiqarmay o'tiribsizmi uyda? Keng mensinib yerishimini topdim. Men quda xolam ikalamiz xosizga biz batafsil ma'lumot beramiz. Qarang quda. Dokumentingiz suraga tugagan, ko'chaga chiqalmay ko'nglingiz g'am, nima qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pach tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadrdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bek qarab jo'natadi. Endi Xudoxoyda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketdi. Xudoxoy tushuntiring bitta. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali tudobratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizni o'zimizni voditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 10000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamerani yaqinroq olib qo'y. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yo berdagi biletlarmi? Kutdina yerim. Hey, do'stam ekan ketdi. O'ng tomonlarimiz Arofat vodiysi. Mana qarayman, palatkalar turibdi. Hali berezentlarni olib qo'ygan. O'shani hajga keldim. Mana bular. Ha, berezentlar soladi. Gastinsalar nimalar, konditsionerlar qo'yadi. Tualet, ona tualet, har bir nimaga. Har bir davlatni joyini ajratib, ustularga raqamlar qo'yib, nom nimalarini yozib qo'yadi. Mana Arafat Star Hall. Ha. Shuning ichi Arafat vodiysi. Demak, katta hajamli mana shu yerdan boshlanadi. Shu yerdan boshlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Al-Hajju Arafa" degan. Haj Arafatdir degan. Ya'ni kimdakim Makkaga kelib haj qilish uchun kelib, Arafatda tura olmasa haj bo'lmaydi. Masalan, Muzdalifada tursin, Minoda tursin, tavoflar qilsin, haj qilgan hisoblanmaydi. Arafatda turmasa. Albatta, shu yerga kelib, shu yerda turish shart. Lekin Arafatda turib, boshqa yerlarda tura olmay qolsa, ularni jonliq so'yib to'ldirib olsa bo'ladi. Shtrafini to'ladi. Ha. Fidiyasini berib to'ldirib olsa bo'ladi hajini. Lekin Arafatda turmasa bo'ldi, haj qilmadi degan hisobda ketadi. Shuning uchun ichiga kirsa, hozir ko'rsatamiz. Hattoki bolnitsalari ham bor. Odam kasallarda o'sha skoriy mashinalarni olib kelib turgizib. Yo, 4 kun bu yerda turilmaydi. O'zi haj amallariga 5 kun vaqt ketadi. Opshi. Zulhijja oyi hijriy 12-chi oy hisoblanadi. Ya'ni hijriyda eng oxirgi oyi 12 ta oy bo'ladi. 12-chi oy hijriy, ya'ni Zulhijja oyi hisoblanadi. O'sha oyda haj qilinadi. Birinchi bo'lib 8-inchi kuni Zulhijjaning 8-inchi kuni, ya'ni hamma Makkaga kelgan bo'ladi uji hojilar niyat qiladi. Shu gastinsasidan ihromni boylaydi, hajga niyat qiladi, Minoga keladi birinchi. Minoga ham boramiz, hozir inshaalloh u yerda ham ko'rsatamiz. Minoda kelib bir kun u yerda tunaydi Minoda. Zulhijjaning 9-inchi kuni. 9-inchi kuni ertalabdan hamma hojilar Arafatga kelish boshlaydi. Ertamandan to shomgacha turadi bu yerda. Yarim kun turadi. Arafat vodiysida. Yarim kun turadi. Ertamandan keladi. Bu yerda bitta azon, ikkita qomat bilan namoz o'qiydi hojilar. Qasr qiladi bu yerda. Rasululloh qasr qilgan. Hamma biz ham qasr qilmadi, hajga kelgan. Qasr degani o'sha 4 rakatni 2 rakat qilib o'qiladi. 4 rakatni 2 rakat qilib peshinni 2 rakat o'qiladi. Peshin o'qibgandan keyin qomat degani aytiladi. Asrni qasr qilib 2 rakat o'qiladi. Va bu yerda to shomgacha duo iltijolar qilib o'tiriladi.
payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Khayru du'ai du'a yawm Arafa, khayru ma ana qult wa nabiyyun min qabli. La ilaha illa Alloh wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir." Ya'ni ma'nosi eng yaxshi duo Arafa kunida qilingan duo. Va eng yaxshi men aytgan duo va mendan oldingi payg'ambarlar aytgan duo deb hozirgi duoda aytganlar. La ilaha illa Alloh wahdahu la sharika lah. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shu duo qilinadi. Ya'ni Arafa kuni deb kelyapti hadisda. Arafa kuni qayerda bo'lsak ham kiradi. O'sha kunda qayerda bo'lmasak ham duoni ko'paytirishligimiz kerak ekan o'sha Arafa kunida. Eng yaxshi duolar o'sha Arafa kunida qilingan duo ekan. Ya'ni qurbon hayiti bo'ladi-ya, qo'y so'yiladigan. O'shandan bir kun oldingi kun Arafa kuni. O'sha kunda o'sha kunda duolarni ko'paytirishligimiz kerak ekan. Qani endi Alloh subhanahu taolo nasib qilsa, kun bilan zamon jamlanganda shu yerda turib duolar qilsangiz, nur ustiga nur inshaalloh. Alloh subhanahu taolo yer osmoniga tushar ekan Arafa kuni. Va farishtalarga maqtanadi ekan. Qaranglar, bu bandalari men uchun keldi. Hamma ihromda xokisorlik bilan bu yerga kelib, to'planib Allohga duo iltijolar qilib, gunohlarini kechirishligini so'rab o'tirishadi. Alloh subhanahu taolo maqtanib farishtalarga qara va guvoh bo'linglar deb bu bandalarimni gunohlarini kechirdim dedi ekan. Endi Makka nimaga hajga kelgan ihromda shu Arafatda turganlar. Ular ana tualetlar, dushlar, bu piyodalar uchun yo'lak hozir ko'rinadi. Dishkom ketmoqchi bo'lganlar shu yerdan ketadi. Demak, mana shu joylardan boshlanadi katta haj. Ha, mana shu yerdan. Ha, bu nimasi? Minodan kelib, bu yerdan boshlanadi. Ba'zilar minoda tura olmay qolsa ziyon qilmaydi. Arafatdan boshlasa ham bo'laveradi. Lekin qonun bo'yicha sunnati bilan to'liq qilaman desa o'sha minodan boshlaydi. Bu Arafat tog'i? Yo'q, Arafat tog'i kichkinagina. Rahmat tog'i, Arafat tog'i ham deydi. Hozir shu yerga ketyapmiz. Kichkinagina tog'. Mana qarang, Arafat boshlanish u nari tomongacha 1-2 km uzun deydi. Nari palatkalar bo'lmoqda. Ha, bu yerlarda qanday tushadi odam? Bu Arafatda turish kimdan boshlangan o'zingiz? Arafat shu payg'ambar Ibrohim alayhissalom haj birinchi haj qilgan odam Ibrohim alayhissalom. Ibrohim alayhissalom haj qilib qilgan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham bizlarga Ibrohim alayhissalom haj qilganda haj qilib ko'rsatib bergan. Shu hamma qurbonlik qilish amali ham Ibrohim alayhissalomdan qolgan. Qo'y so'yishlik, qurbonlik xolis voqeasi ko'p bor. Arafat voqeasini Arafatdan har kim har xil gapiradi, nima deydi? Ibrohimda qavl bor. Bir aytadi, Jabroil alayhissalom Ibrohim alayhissalomga haj ahkomlarini o'rgatib, Arafatda bildingmi deganda, shundan Arafat deb nomlangan deydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo Qur'onda Arafat deb nomlagan deydi. Va bu yerda Isroiliyatda keladi. Bu yerda Odam alayhissalom bilan Havo onamiz ko'rishgan joy deydi. Ha, mana shu yerda aytadilar. Ha, rahmat tog'ida. Ha. Isroiliyatda va evreylarda kelar manbasi. Endi nimada? Ahli kitoblar. Lekin biz ularni agar ulardan kelgan manba xabarlar shariatga zid kelmasa, ularni yolg'onga ham chiqarmaymiz, rostga ham chiqarilmaydi. 50 kishi. Mana nima bor deyiladi. Agar shariatga zid nima bo'lsa, bo'l yolg'onga chiqarilaveradi. Shariatga zid kelsa. Ana gaplaricha. Ibrohim payg'ambarga o'g'lini qurbonlik qilish kelganda deydi, Arafatda ertalabdan kechgacha o'tirgan deydi. Asr namozi, peshin namozi esidan chiqib deydi. Asr namozi bilanmi qo'shib o'qigan bitta. Ya, unda desiz Rasululloh peshinga asrni qo'shgan. Yo, peshinga asrni qo'shib o'qigan, shunday bo'ldi. Unda yo, bu yerda ham bitta azon, ikkita iqomo bilan. Yo, o'zi qurbonlik qilish shu nimada o'qiladi. Bu yerda mana nimada ham aeroportda ham shunaqa qildik-ku. Ha, o'zi peshin o'qiyotganda asrni ham o'qib qo'ydim. Peshin, ha. Hozir Arafat vodiysi, peshin hammasi Arafat vodiysi bo'ladi. Bu yerda haj arkonlaridan rukun. Ya'ni bu yerda turmagan odam haj qilmagan hisoblanadi. Ha. Bu yerda turishlik shart. Shuning uchun mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam al-hajj Arafa deganlar. Haj Arafat tur deganlar. Bu yerda turib boshqa yerlarda kamchilik bo'lsa to'ldirib olsa bo'ladi. Lekin bu yerda turmasa bu bo'ldi. Qo'y so'ysa ham bu yerga jarima yo'q-da. Yo'q, bu yerda haj qilmagan hisoblanadi, bo'ldi. Omonova Jabal ar-Rahma, Rahmat tog'i o'sha ro'paramizda. To'g'ridagi. Ha, to'g'ri. Mo'xov. Ha. Ha, u ya, ammo ko'rganman u internetda shu joylarda. Ha. Bu yerda o'zi
nima yozib qo'ygan, harakatlar turibdi atroflarda. Chirkamallar qilma edi yozib qo'ygan. Ba'zilar keladi ekan, astag'firulloh, ota-bobosi nimalarini, ismlarini yozib hajga kelaman kelsin deb shunaqa yozib ketadiganlar bor ekan. Ya Alloh subhanahu taolo xohlagan insonlarga Moliklarga borib aytgan do'zax eshigin yopsin yo'llariga ko'z tutsin Rasululloh keladi Imonlarga ham aytgan Arafatga kelganida bu yerda masjidin Nadira degan masjid bor. O'sha tomonga kelgan. Kelgan bu yerga xutba qilish uchun kelgan. Hajjil uyda Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda birinchi haj va oxirgi haji bo'lgan. Bu yerga kelib, ya'ni haj amali oxirida farz bo'lganda, bu yerda kelib odamlarga xutba qilgan. Xutbasini boshida boshlagan, sizlardan bu yildan keyin ko'rishamanmi, ko'rishmaymanmi bilmayman deb boshlaydi xutbasini. Ya'ni nimasi risolalar yaqinlashganligidan dalolat berib qo'yadi. Ha, sizlarga, ya'ni mashhur so'zlardan sizlarga ikki narsani tashlab ketyapman, mahkam ushlasanglar Ya'ni oziq tishlaringlar bilan tishlab mahkam ushlasanglar zalolatda to'q qolmaysizlar. Ya'ni Rasululloh Qur'on va sunnatni tashab ketayotganligini va bu yerda aytgan xudu anni manasikakum mendan hajilarni o'rganib olinglar degan. Va bu yerda oyat tushgan bu Arafatda. Astag'firullah. Al-yawm akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum islam dinan. Sadaqallohu al-aliyyul azim. Shu oyat tushadi. Var Abu Bakr radhiyallohu anhu bu oyatni eshitib yig'laydi ekan. Sahobalar kelib, "Yo Abu Bakr, nimaga yig'layapsiz?" deganda, "Bu oyat Rasulullohning risolalari yaqinlashganligidan dalolat" deb yig'laydi ekan. Bu sahobalar ham yig'laydi. Ya'ni al-yawma akmaltu lakum dinakum dan murod islom 5 narsaga qurilgani. Buni al-islamu ala khamsa deb keladi hadisda. 5 narsaga qurildi. 5 ustuni bor. Shakalima shahodatin namoz zakot roza haj haj amali oxirida farz bo'lgan. Ya'ni al-yawm akmaltu lakum dinakum dan murod 5 ta farz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'liq o'rgatdi bizlarga. Shundan din to'liqlandi, 5 ta farz o'rgatildi. Shunday deb tafsirda mufassirlar aytishadi ekan. Va bu yerda ya'ni ne'matlarini to'liq berganligini aytgan Alloh subhanahu taolo va islom dini Alloh taolo faqat islom dini maqbul ekan. Boshqa din maqbul emas. Mana bu nima bu? Bular endi bunga kelsak, bu oldin suv chiqargan shu yerdan, ariq qilgan, mana aylanasiga ariq qilgan. Buni kim qildirgan desek, Harun Rashid degan bir xalifa o'tgan, solih xalifalar. O'sha xalifaning ayoli hojilar qarasi suvdan qiynayotganini ko'rib, tepadan bir vodiydan suv tortib kelib, shu ariq qildirgan. Yo'limizda ham keladi hozir ariqlari. Ha, shu yerdan, teshikdan suv chiqqanda. Shu yerdan, ha. Hozirgi kunda chiqmaydi. Hozirgi kunda bu ishlamay qolgan. Lekin asari turibdi, buzvormagan ham. Bu hozirda endi turbalarda suv olib kelish oson-ku, muzdagi suvlarda. Shu 60-70 yil oldin to'xtab qolgan. Ha, shu ayol kishi qildirgan. Shundan suv odamlar suv ichgan, hojilar kelib shu yerdan suv o'qib turgan, shundan suv ichishgan. Qarang, o yo'limizda ham keladi buni asarlari saqlanib qolgan bu ayol kishini. Qarang, bu 1200-1300 yilga oldingi narsa. Ha, Alloh aka ixlos bilan qilsangiz amallarni. Alloh subhanahu taolo davomli qilib qo'yadi ekanda mana shuni qilib. Qarang, bu ham ayol kishi ixlos bilan qilgan ekanki, hozirgada bu ayolni ishtirib. Hozirgacha suv tarqatiladi ekan bu ayolning nomidan. Hozir shu yerlar Arafat vodiysi Jabal ar-Rahmada turibdi. Shu yerdan piyoda ham ketadimi? Piyoda, ha, o yerda piyodalar uchun yo'l. Mana hozir ko'rinadi, yuksak. Piyoda ketiladi, mana shu yerda. Ha, Muzdalifagacha 4-ta 5-ta yo'li bor piyodalar uchun. Tashdi o'zi desa 40 gradus. Hozirni qayerga ketamiz? Hozir Muzdalifaga. Muzdalifa. O, cho'ta nomi yaxshi Muzdalifa. Shaytonga tosh otadigan. Ha, yo'qmi? Ha, shaytonga tosh otadigan. Bu yerda tosh teradigan joy. Dam oladi. Kep ketdilar. Bu yerda nari haram masjid bor. Ayam o'chiratini kutyaptida, shuni gaplashsa bo'lmaydi. Bo'sh vaqtimda shu kitlik qilaman. 23 yoshdamisiz? 23 yoshda topshirganman. 5 yil 6 yil kutganman, keyin kelganman. Hozir 32ga chiqdim. 80 nechinchi yil? 92. 92. Siz ham uyda qolgandingiz-ku. Ha? Qarshagada turasiz? Yo'q, yo'q, aylanma aka bo'lgan. Ha, sizlar qarshaga bermagan. Aylanma, aylanma. Stipendiya beradimi?
8:40 İsminiz kim dediniz? Necibullah. Necibullah? Anlaştırken siz değilsiniz mi? Yok, şu an oldu. Ben şuna kadar isim koydunlar, otonayız. Azından çıldın gelmeyi gelmedi. Necibullah, bu İslami'nin adı bu. Benim o mescid Maş'aril Haram'lıydı, Muzdalife'ye girdik. Ağzı şu yıllar Muzdalife. Muzdalife o şey, hacdan çüşülediğin, demaladığın cay bu yer. Arafat'tan çüşüp, bu yerde Şam azanını eşitkenden ki Arafat'tan yolga çıkıladı. Şam namazı Arafat'ta okulmuydu. Yolda hem okulmuydu, Muzdalife'ye gelip, Muzdalife'de bitti azan iki takamet bile. Şam bilen ustan cemile okuladı bu yerde. Bu yerde dem alınadı. İki takamet diyorum sanki kani, iki takamet diyen de adlı iki mert ayetledi. Kamet ayetledi değil mi? Tekbir, iki mert ayetledi. Mesela azandan ki yani tekbir ayetledi. Şunu asıl, ne demek yani ayetledi. İkinci namaz, futangi. O tağlar geçer duruladı şey, Muzdalife. O, oyun tamamdı. Şu tağlı tayları da Özbekistan, Orta Asyalılar, şu tağlı tayları duradı. Şeylerin hepsi Muzdalife. Bu yerde palatka hiç deme bu miyim? Bu yerde fakat palaslar sap koyadı. Olan ziç koyup getirdi. Bu yerde o... Fakat palas sap koyadı bu. Yani bu yerden taş teri alınadı. Ben şu yerden teri aldım. He bu yerden şu. Zilap teri aldı. 49'da taş teri alınadı. Köydeki. He bak başka gelme. Ovalası da şu yerden taş teri alasız. Kekin şeytange taş şu yerden terilgen taş bulan atıladı. Kaysi de o da atıladı şu. O cemaratke görsat ödeyemiz cemarattan. Cemarat deyip o şey şeytange taş atıladıken cahide cemarat. O dur esket takıl kurvarıp da aşağıda. Ha, oldu çıkıyor. Bu degan cemarat. Cemarat o şeytanga taş attılar degan joydasın. Cemar degan taş degan. Cemarat taşlar degan ma'no. Muncha toshli odamlar qayerdan oladi? Mana yerda cemarat. Bu muncha toshlar. Shibin ana yerda toshlar yotibdi. Bir kelganda bu tosh qolmaydi-ku bu yerda. Ye, millionta tosh bor-ku. Ana anekdotga o'xshab temir yo'l quradi-ku. Yana planetani tushadi. Şunca toşku verdi. Hazır İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'da kurbanı yıkmakçı bugün cahidi görmez. Bu yüzden. Yani İbrahim Aleyhisselam şu da çüş görerdi. Oğulcası İsmail Aleyhisselam'da kurbanı yıkılırken. Birinci marata ve körgende itibar vermeyin. İkinci, üçüncü marata tekrar çüş görerdi. Ve şimdi biledi, yani peygamberlerin çüşleri vahiy oladı, hep oladı. Vahiy bo'layotganini bilib, o'g'ilchasi Ismoil alayhissalomni oldiga keladi. Kelib, o'g'ilchasiga aytadi, o'g'ilcham tushunda qurbonlik qilayotganini ko'rdim, nima deysiz deb savol beradi o'g'ilchasi Ismoil alayhissalom. Ismoil alayhissalom javob beradi. Ey otajon, sizga buyurilganini qiling, inshaalloh meni sabrlilardan topasiz. Ya'ni qurbonlik qilishga buyurildingizmi, qurbonlik qiling, men tayyorman dedi. Bo'lmasam Ibrohim alayhissalom qarigan chog'ida ko'rgan farzandi Balog'atga yetgan farzandi. Ha, birinchi farzandi bo'ladi-da. Birinchi farzandi, ya'ni balog'atga yetgan bo'ladi. Ish buyursa qiladigan, ya'ni balog'atga yetgan farzandini qurbonlik qilishga rozi bo'ladi. Bu qurbonlik qilish uchun o'sha joyga olib keladi. Kelayotganda shayton ozdirmoqchi bo'ladi. Alloh ta'amridan qaytarmoqchi bo'ladi. Shunda shaytonga toshatadi. O'sha ramziy ma'noda o'sha shaytonga toshatdilar degan joyga ham boramiz. Şeytan o şehirde yoldan urmakçı bıraktı. Ne dedi şeytan? Şimdi farzendiğine su varasam, kurbanlık varasam, karigen çağında görüyensen de ben de her kıl gel ettin. Allah da amirden kaytarmakçı bıraktı. Şimdi kımasın de. Bugün Allah subhanahu ta'ala buyurdu, buldu. Yani itaat kılınadı de. Yani İbrahim Aleyhisselam gelip kurbanlık makçı bıraktı de Osman'dan nida geldi. Yani buyurulganini qildi deb, ya'ni imtihon qilayotgan bo'ladi Alloh subhanahu taolo. Imtihondan o'tadi va keyin qo'chqor tushiradi ekan. Alloh subhanahu taolo qo'chqorni qurbonlik qiladi. Gumbaz, Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalomni qurbonlik qilmoqchi bo'lgan joy. Mana shu yer, ha? Ha, shuni ham belgilab qo'yishdi. Ona shaytonga toshatadigan yer. Qani? Ona tumaloq turibdi. Yarob paradon, ona vertolyot qo'nadigan turibdi. O'sha o'na oq nima shaytonga toshatiladigan joy. Hozir oldiga boramizmi yoki yerdan ketyapmizmi? Ko'rib o'tib ketdilar. Oldiga yopiq. Katta ichi vobshe katta. Ana oq gumbazlimi? Ha, shu. Tepaga chiqiladi-da? Tepada ham pastda ham. Tepada bir hamma etajda otiladi. Ha, shu joy. Odam bir-birini depsalab ketadi. 3 ta
shaytonga tashlatiladi. Kelganda birinchi sug'ro deb yozib qo'ygan. Keyin usta kubro. Ya'ni kichkina, o'rtancha, katta deb yozib qo'ygan shayton. Hay, shaytonlar qochib ketgandir bu yerdan, yo'li ham bo'lmaydi. Basik. Bu masjid al-Hayf, bu chap tomonimizdagi masjid. 70 ta payg'ambarlar namoz o'qigan ekan shu yerda. Mana shu masjidda. Aqsoda hammasi o'qigan, payg'ambarimiz imomlik qilgan. Imom bo'lgan. O'sha jamarot, jamarot o'sha shaytonga tosh otiladigan joy, jamarot. Keyin haram kirgida avvali tunnellar. Akalar peshkom yurib. O'zbekiston, O'rta Osiyo va tog'ning nari tomonida turadi. O'zbekiston to'g'risidami? Yo'q. Ko'rsatingmi? Palatkalar mana shu yaqin atroflarda yevropaliklar turadi. Ha, bu yaqin atroflarda. Nima uchun? Sevgan nomida. Bular. Tog'ning nari tomonida turadi. Mana bu ko'prik piyodalar uchun ko'prik, tunnellar. Shu yerdan toshga kelishadi. O'zi birinchi hayit kuni bo'ladi. Shaytonga tosh otiladigan. Muzdalifadan ertaman Bomdoddan keyin yo'lga chiqadi. Bomdodgacha Arofatdan tushib Muzdalifada Bomdodgacha damda oladi. Damni olib, Bomdodni o'qib kun chiqardi. Shu toshlar terib olgan bo'ladi. Toshni terib nimaga tushadi? Jamoratga qarab yo'lga tushadi. Jamoratga birinchi hayit kuni hisoblanadi. Birinchi hayit kuni o'sha 7 ta tosh otadi kirganda. Katta shaytonga tosh otadi 7 ta tosh. 7 ta tosh otgandan keyin qurbonlik qildiradi, sochini oladi, ihromdan chiqadi. Ihromdan chiqadi? Ha. Oda kiyib oladi. Kiyib olsa bo'ladi. Qurbonlik qildi, sochini oladi. Qurbonlik shu yerda, hamma shu yerda qiladi bu qurbonlik. Yo'q, tunneldan o'tganda qurbonlik qildiradigan joy bor. Qo'yvochilar. Qo'yni o'zingiz bilan olib kelishingiz kerakmi? O'sha yerdan sotib olib kelasiz. Siz bilan olib kelsangiz, yaxshi, endi uni olib kelishingiz. Samolyotni qo'yib kelishdi. Nima aka? Odamdan ko'p qo'y uchadi. Rasululloh ertalab kelganda qo'yini. O'zi ertalab kelinadi qo'yini. Lekin endi hozir iloji yo'q, endi sotib olib berib qo'yasiz, o'zlari so'yib yuborishadi. Qo'yinlar ham mino hudud. Yana qaray, mana shu bitta mana ichida nechta odam turishi kerak? Nechta odam turishi kerak? Parkaga misol 30 ta, 40 ta har xil, ba'zilarini oralarini ochib qo'yadi, ya'ni palatkani. Ha. 40 ta, 50 ta. Ha, yo'llar tagajatadi. Nechinchi yotish imkoniyat bo'ladimi shunda? Bo'ladi, yana matras olib qo'yadi. Yonma-yon qilib qo'yadi. Endi har xil yaqinroq bo'ladi, endi. Erkak kishi alohida, ayol kishi alohida bo'ladi. Ha. Ha, turadi. 3 kun hayit turadi bu yerda. Birinchi kuni peshindan oldin 7 ta tosh otiladi dedik-a. Ha. Undan keyin qurbonlik qilib sochini oladi, ihromdan chiqadi, tavof borib, tavof ifoda, tavof keyin sa'y qiladi. Keyin 3 kun hayit shu yerda turadi, minoda. Mana shu yerda turadi odam. Ha, minoda hozirgi kapalarda. Kapalarning ichida. Palatkada. Palatkaning ichida. Ikkinchi hayit kuni peshindan keyin tosh otadi. Zavoldan keyin, peshindan keyin 21 ta tosh otadi endi ikkinchi hayit kuni. Kichkina shaytonga, o'rtanchiga, kattaga. Va 3-chi hayit kuni ham yana peshindan keyin 21 ta tosh otadi. Borib o'tib kelishayapti, 5 kilometr yo'l. Borib kelib, qaytib kelib, yana minoda hojilarga o'sha oziq-ovqatlarini olib kelib beradi. O'sha misol firmalar, har bir davlatda o'zi kelishgan firmasi bo'ladi, shular ovqatini olib kelib beradi hojilarga 3 mahal. Tog'lar qaraydi, Surxondaryo tog'larida. Ha, tushunaman. Mana bu tarafda ham ko'rsatsangiz. Berxi Boysun tog'lari, Surxondaryo tog'lari. Hozir Nurtog'ga ketyapmiz inshaalloh. Ha, Nurtog'ga ketyapmiz. Ha, Nurtog'ga shu hozir o'ng qo'limizda keladi. Aha, bu yerda nima bor? Nurtog'i birinchi vahiy tushgan tog'. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yolg'iz qolib turardi. Payg'ambar bo'lib, payg'ambar bo'lishidan oldin. Ya'ni Makka mushriklaridan, ya'ni sanamlarga sig'inganidan yolg'iz qolib, ya'ni turardi-da u yerda. Tafakkur qilib, lekin qanday ibodat qilishni bilmardi. Lekin yolg'iz qolib, olamlar yaratgan zot yolg'izligini bilib, tafakkur qilib turardi. Ya'ni qalbi toza bo'lganda Rasulullohni 4-5 yoshida farishtalar tushib, shaytonni nasibasini yuvib tashlashgan. Zamzam suv bilan. Va qalbi toza bo'lgan. Ya'ni but sanamlarga umuman yomon ko'rgan. Yolg'iz qolib turardi Ramazon oylarida chiqib. Laylatul Qadr kechasida yolg'iz qolib o'tirganida Jabroil alayhisalom kirib keladi. Kirib kelib qisadi Rasulullohni. O'g'riq kelib ketadi qisganida. Iqro o'qing deydi shu yerda.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ma ana bi qori. Men o'qishni bilmayman. Ikkinchi marotaba yana qisib o'qing dedi. Yana aytadilar ma ana bi qori. Men o'qishni bilmayman dedi. Uchinchi marotaba yana qisib iqro o'qing dedi. Yana aytadilar ma ana bi qori. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummiyun bo'lgan. Ummiyun degani yozishni ham o'qishni ham bilmaydigan bo'lgan. Keyin Jabroil alayhissalom o'zi Alaq surasining 5ta oyatini o'qib beradi o'sha yerda. Bismillahirrohmanirrohim. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqro va robbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Sadaqallohu al-'aliyyul 'azim. 5ta oyatni o'qib beradi. Shunda ko'zdan g'oyib bo'ladi. Rasululloh uyiga shoshadi, uyiga shoshib ketyapsa yana osmondan nido keladi. Jabroil alayhissalom nido qiladi. Muhammad siz Allohning rasuli, siz men Jabroilman deb. Ya'ni Rasululloh o'ng tomon chap tomoniga qaraydi, odam kichkimni topmaydi. Osmonga qarasa Jabroil alayhissalom ko'rinadi. O'zi ikki marta ko'ringan ekan Jabroil alayhissalom o'zini xilqatida Alloh subhanahu va taolo yaratgan shaklida. Birinchi nur tog'idan tushayotganda ko'ringan ekan. Jabroil alayhissalomda 600 ta qanoti bo'ladi ekan. Mashriq va mag'ribni to'sib turadigan bir katta bo'ladi. Va ikkinchi marotaba ko'ringani Me'roj kechasida ko'ringan ekan. Yetti osmonga chiqqanda. Va Rasululloh qo'rqib ketib, uyiga shoshib borib, Xadicha onamiz radhiyallohu anhaga borib, "Zammiluni, zammiluni" dedi. Ustimni o'rab qo'yinglar, o'rab qo'yinglar. Degan qo'rqib ketganidan sovqati. O'rab qo'yinglar dedi. Shunda Xadicha onamiz radhiyallohu anha o'rab qo'yadi. O'ziga kelgandan keyin bo'lgan voqealarni aytib berib, o'zimdan qo'rqib ketdim deganda Xadicha onamiz radhiyallohu anha aytadiganlar, "Kalla la yuhzikalloha abadan." Ya'ni yo'q, sizni Alloh hech qachon, ya'ni yolg'iz tashab, ya'ni g'amkin qilib tashab qo'ymaydi deb ko'nglini ko'taradi ekan. Ya'ni siz qarindosh urug'likni bog'laysiz miskinlarga, ya'ni taomlashib berasiz deb yaxshi amallarini aytib, amakisining o'g'li bo'ladi Xadicha onamizni, amakisining o'g'li Varaqat ibn Nawfal radhiyallohu anhu. Ahli kitob bo'ladi. Injil, Tavrotlarni biladigan bo'ladi. Olib boradi amakisining o'g'lini oldiga. Olib borganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lgan voqealarni aytib berganda, sizga Musoga tushgan nomus tushibdi. Siz Allohning rasuli ekansiz. Qani edi sizni qavmingiz Makka'dan chiqarib yuborayotganida siz bilan yordam bersam, siz bilan billa bo'lsam dedi. Mana mana ro'paramizdagi tog', yo nur tog'. Ha, nur tog'i. Nur tog'i, ha. Shu hududda ustida g'or bor, Xiro g'ori. Ko'pchilik chiqadi shu yerga. Ha. Shu yerda ha, birinchi oyatlar nozil bo'lgan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'on shu yerda tushganda, ha, birinchi Qur'on shu yerda nozil bo'lgan, ya'ni oyatlar. Iqro surasi 5ta oyati shu yerda nozil bo'lgan. Varaqat ibn Nawfal radhiyallohu anhu ga sizga Musoga tushgan nomus tushibdi. Siz Allohning rasuli ekansiz. Qani edi sizni qavmingiz Makka'dan chiqarib yuborayotganida sizga yordam bersam, siz bilan billa bo'lsam deydi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayron bo'ladi. Qanday meni qavmim Makka'dan chiqarib yuboradi? Rasululloh amin, rostgo'y deb tanilganda, hamma hurmat qilgan jahiliyatda. Qanday meni Makka'dan chiqarib yuboradi deb hayron bo'ladi. Bu aytganimizdek nubuvvat 13-chi yilda mushriklar tiriltiriktirib o'ldirmoqchi bo'lishganida Alloh subhanahu taolo hijrat qilishlikka buyuradi va hijrat qilib chiqadi. Lekin Makka'dan juda yaxshi ko'rgan. Chiqib ketayotganida Makka'ga qarab, qani edi sendan qavmim chiqarib yubormaganida sendan boshqa yerda yashamagan bo'lardim deydi Makka'ga qarab. Makka'ni juda yaxshi ko'rgan, lekin Allohning buyrug'i, Allohning amri, Allohga itoat qilib, ya'ni Makka'dan hijrat qilib chiqib ketgan. Va shu yerda, ya'ni nur tog'i odamlar zalolat, zulmatdan qotib ketganda Alloh subhanahu taolo bizlarga Qur'onni nozil qildi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bizlarga nabiy qilib jo'natdi. Shu yerdan, ya'ni Rasulullohning da'vati boshlanadi, ya'ni birinchi vahiy shu yerdan tushgan, shundan nubuvvat boshlanadi. Shu tog'i nur tog'i. Tepasida g'iro g'ori bor. Alloh subhanahu taolo bergan ne'matlarning ichida eng kattasi iymon ne'mati. Boylikni kimga bo'lsa ham beraveradi ekan. Hozirda qarasak, eng boylari yahudiymi, nasroniymi, ateistmi, shular eng boylar. Shunaqa. O'zi xohlagan bandasiga beradi ekan-da bu iymon ne'matini. Hattoki qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini amakilariga ham, ya'ni hidoyat qila olmagan. Hidoyat faqat Allohdan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam balag'ul mubin bo'lgan. Ya'ni buyuk yetkazib beruvchi bo'lgan. Lekin iymon ki hidoyat olish olmasligi Allohning
aslında. Yani kalplerde egesi Allah. Amakisinin üstüde kança türdü. Amaki iman keltirin ben sizge. Yani kıyamette şahit vah bop türemen dedi. Kelime keltirin dedi. Lekin Abu Cahiller üstüde türüp siz Abdülmuttalib'de milleteden çıkıp getesiz mi? Dip türü alıştı. Ulardan üyetken eden ben Abdülmuttalib'de milleteden ben de öttü. Resulullah dedi sıkıladı, kıylenedi. Yani amakisi cahiliyette hem hani Resulullah da cahil olsa da himaye kıyken. Kança himaye kıldı. Lekin hidayet topladı. En yengil ceza verirler. En yengil ceza verirler dedi. Kavuş giyediyken başı kaynaydı. En yengil cezası. İyi, bize var şey asla. Allah'ım bana sonra şimdi kere şunun için. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ayet düşerdi. Estağfirullah. İnneke la tehdi men ahbebte velakinne Allah'a yehdi men yeşe. Sadakallahu aleyhi ve sellem. Elbette siz hidayet kılalmıyorsunuz. Özüz yaş görgen insanlardı. Lekin Allah özü haklıgen insanlardı hidayet kılardı. Katta nimet bu, iman nimeti. Hama giyen beri olmuyduk ya. Hani amakisi, peygamberimiz amakilere hidayet tabi ötük etti. Allah özü haklı giyen bendesi giderdi. Şunun için şükür keltirişlikimiz gerek. Allah ki bu katta nimeti ki. Allah subhanahu ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ayet edildi. Estağfirullah. La in şekertum la azidennekum. Ve la in kefertum inne azabi la şedid. Hani şart kılıp ayeti. Eğer de şükür keltirseler elbette ziyade kılıp veremendi. Şartiyem kıyınmaz. Şükür keltiremiz. Şükür keltirişlikimiz kendi. Namazlarda öz vaktide okuyemiz. Allah büyürgenini kılamız. Kaytargeninden kaytamız. Ve Resulullah'da ki sünnetlerine erişemiz. Ve Allah'a hem şükürler aytamız. Şimdi Allah subhanahu ta'ala hazır ki veriyken nimetlerine üstümü üstü beri uğradıkken. Şükür keltirsek. Ziyade kılıp beri uğradıkken. Allah ta'ala nimetlerini. Yani ayet devam ede. Allah subhanahu ta'ala korkutup, yani bizlerle korkutup hem ayeti koyabdı. وَلَا اِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٍ. Eğer de küfür keltirseler, elbette azabım kattıqdır. Allah'tan panah soruşluğumuz gerek, küfür keltirip koyuşluğundan. Yani bunun için Allah'a şükür keltirip, özüge suyukli emellerde kılıp barışlıydı. Allah subhanahu ta'ala'ya köp şükür ettirmemiz gerekken. Bu katta nimetini üstüde türüp biz, iman nimeti yani, yani Allah'ta özünü beytirge, kelişlikke yani müessir bulundu. Kimidir pulu var milyon milyon. Lekin Allah şakırma kelamiydi. Sağlığı yok belki. Yani sağlığı var, pulu yok kelamiydi. Hacracat kılışki. Yani bu Allah subhanahu ta'ala özünü beytirge yani çakırdı. Şunun için yani namazlarga mustahkem buluşlikimiz gerekken. Cennet kaliti namaz eken. Namazda mustahkem bulsak inşallah başka amellerden kötü kötü alayımız eken. Namazda mustahkem 5 vakit namazda halis Allah için namazda 5 vakit namazda mahkem düşeşlikimiz gerekken. Ve Allah'a şükür keltirsek inşallah hazır gibi erken nimetin üstü nimetini ziyade kılıp veri uğradık. Allah Ta'ala'ya asan. Kun dese feyakun. Ol dese bolar. Ana o'n tomondagi masjid, Masjid-i Cin. Nimaga Masjid-i Cin? Bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jinlarga da'vat qilgan shu yerda. Ha. Ya'ni Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu birga chiqqanlarda, bir chiziq chizib o'sha yerga o'tkazib qo'yganlar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. O'sha chiziqni 3-chi asrda o'sha chiziqni o'rniga shu masjid qurilgan ekan, nomini Masjid-i Cin deb nomlab qo'ygan. Tarixiy masjid. Şu yerde yani şu atrafta cinlerge davet kıyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka peygamberlerden farklanıp insan ve cinlerge peygamber koyanlar. Başlarıya nuru saçsın Resulullah geledi. Bundan otsam ya Rasul kanal.
bayta jabra'i. Hurmatlar kurup oturuşlarda Allah subhanahu wa ta'ala hamamizge nasib eylesin. Ahire davana an elhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ta'ala faydalı. Bu yerler gazze depardı, bu yerler. Geçe şu yerlerge çekildi de adamlar şu maşerilerden hem nüme kılıp oturuş oldu. Saf kılıp. Laylatul Kadir keçesi geçe. Karın kanca uzaklıydı. Şu yerlerge. Hizmetinizle razı olayım. Allah'a emanet. Tasarruflar qanday bo'ldi? Yaxshi, zo'r. Doğrusini aytdik. Katta hojilar bor.